Vaqtida olaylik. Hozir keldi. Ketsin. Hali. Olib ketsin. Haymi? Ye. Yibanini. Nima uchun jalab degani uchun? Nima uchun jalab deydi sizga? Hali. Nima uchun jalab deyapti? Isbotlab bersin jalabligingizni. Yo'qot qizingda. Isbotlab bersin jalabligingizni. Yo'qol. Haromda. Yo'qol. Yo'q, siz Sen yetishini. Yur, yur, qani nima qilar ekan, yur. Yuring. Va men shunday olgan kameradan narsalarni shunday qo'yib beraman, ha. Qo'limga yopishma. Yur, kamerada turibdi, qo'rqma. Yuri. Qani? Bolani urasan, boshqa qilasan, qayindan jalab deysan. Jalabligingni isbotlaysan, ha. Qo'limni qo'yib yubor. Ha? Ha? Yopishmaydi. Yuring. Ey, yalab. Tentak bo'ldingmi? Yalab bo'lma. Bunday bo'ldi. Men nima qilib yuribman sen? Ishlab yuribdi, pulini olib kelyapti, yana nima yetishmayapti? Qayindan jalab, undaysan, bundaysan. E, va isbotlaysan, qani qayerdan? Kim jalabligingni isbotlaysan. Jalabligini. Isbotlab bering. Hozir birinchi o'rinda sen isbotlaysan. Qani kim aytgan bo'lsa, o'sha odamni ham olib kelasan, boshqasini ham. Keyin men isbotlayman senlar. Sen o'zingdan ochding, ovqat yeb semirib, eshak semirsa egasini tepadi deydi-ku, o'shanday bo'libsan sen. Va xuddi sizlardek qilaman men sen. Yur sen, va ko'rasan. Ertaga ana ular shunga ketaman. Hammasini ko'ramiz. Ya sen zo'rsan, sen hech kimdan qo'rqmayapsan. Qayindan ham jalab bo'lib ketdi shu arada. Hozir isbotlaysan. Men hammaga yonaman. Men senga. Isbotlaysan hozir. Qani qayindan kim bilan yuribdi, kim bilan qo'yibdi? Isbotlang. Nega jalab degani? Men yana qanday jalab dedik? Men xuddi shu gapni gapiraman. Hozir sen qayinnangni jalab deganing uchun mojaro qilganingni ana shu yerga qo'yasan. Seni qo'yib beraman. Qo'ydiring, qo'ydiring. Men qo'ydira olmayman. Qo'taring. Jalab jalab ko'cha joylarga berib. Yashaman. Sizga olib ketdim. Oxir menga. Hani to'y avval bilan chiqdi. Men to'y ochib ketadi. Ya sen zo'rsan, qayinnangni ham jalabga chiqarding, boshqa ham qilding, hozir aytganlaringni isbot qilasan. Men ham yo'qmi, sabab chiqma unga. Isbotlab bersin birinchi, qayinnang jalabling. Men yana qanday jalab dedim. Qoqlab pichoqlab tashlang. Yur pichoq ol. Birinchi uyoqqa boring. Yur pichoq. Yur, yur, sen zakonni Ixlos qo'limga yopishma. Sizlar yo'q vaqt. gap eshitishing kerak, yo bo'lmasa kiyishing kerak. Sen istab yursan o'zing xohishing. Qo'lingni kesib, hamma joyingni kesib. O'shasi siz sababchi bo'ldingiz. Haymi? Vaqtida yurgansiz. Hozir hal bo'lsa, qaysi tomonga bo'lsin ko'ramiz. Bemalol. Hech kim qolgan joyimda. Mayli, Sendan otang kecha o'tiribdi. Haymi, o'zi birinchi yudirdi. O'zi birinchi inam omil. Inam omillarni isbotlab berasiz. Ha, inam jalab. Qayinnang jalablingni isbotlab berasan birinchi aytgan gapingni. Men tovuq ko'rsataman deding. Qani o'sha odam ko'rsatasan? To'xtab qo'yishni qarang. Qarang, Avval qilmadik. Qayindan qayga boradi, qayindan qayga qo'yadi, seni nima qiziqtiradi? Ko'tin tekshirmalab qilasan qayindan. Va jalab deganing uchun javob berasan qayinnangga. Ja katta ketyapsan. Qani isbotlaysan-da. Mendan keyin kelaman. Yo'q. Telefon qilish kerak.